chiroyli yigit, Hop, menga qimmat tillalardan olib bering. tillalaringiz bor-ku. Yo'q, ular ozda, hali eng qimmatlaridan bor-u. Hammasini taqib ulgurmadingiz hali. Ulgiyman, siz xo'p deb olib beravering. Hozir sharoitim yo'q, qiz. Qarang, mana ko'ryapsizmi? Sharoitim yo'q, pulim yo'q demasligingiz uchun ham menga oldindan eng zo'r qimmat tillalar olib bersangiz, keyin sharoitingiz bo'lmaganda, "Oy qiz, hali tillangizni bering, men sotib pulini ishlatay" deya olasizda. Agar men unaqa tillalar olib bermasangiz, men ham sizga qarab turaveraman sharoitingiz bo'lmaganda. Voy mazgi. Mashinga ham gap topdingiz-a? Yo'q, to'g'rimi? To'g'ri. Ammo o'ylab qarasam to'g'ri aytyapsiz. Ana, qizlar, biz o'zimizga so'ramaymiz-a doimgidek. Qachon berasiz? Bo'ldi, olib beraman uni. Ana, o'zingiz uchun to'playman u tillalarni. Gapi, bir og'iz gapingizda. O'zim uchun to'plasangiz, bachoni olib beramassiz. Deb qo'yapsiz-da aldab. Ayol makridan falak hayrondir, falak bo'lganiga